Kuzatuvchilar. Mana bugun Jizzax shahrida E'tiqod klinikasida Osteopatiya uz 3 filialimizni ochdik. Hurmatli kuzatuvchilar, mana bugun navbatdagi Jizzax filialimiz ochilishini o'tkazib oldik. Sizlarni bu filialimizga muolajalarimizga taklif qilamiz. Bu filialda Dilorom opa, Gulshoda, Zulxumor mutaxassislarimiz o'z faoliyatlarini olib borishadi.